Bunday holat barcha taxminlarni inkor etadi. Bittasidan tashqari. Katner aqlsiz. Katnerni ota-onasidan biron nima bildingizmi deb so'ramading. Bilsangiz aytardingiz. Nima bo'lganini taxmin qilganing uchun so'ramayapsan, a? Yo noto'g'rimi? Jonga qasd qilish qalbning yordam haqidagi nidosi ekaniga ishonmayman. Ketaver, o'zim o'tkazaman. U seni bemoring emas. Katner meni do'stim emasdi. Katner o'lishni istagandi. Sharlotta esa yo'q. Mehrimga sazovor bo'lish tanlovida u g'olib chiqdi. Hissiz ablahsan yoki qattiq azobdasan. Uyingga borib ko'nglingni bo'shat. Hamma Katnerni dafn marosimiga ketyapti. Istasang, olib ketaman. Sharlotta bilan qolaman.